Abdulloh ibn Dinor aytadi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu bilan birga Makkaga qarab chiqdim. Yo'lda ketarkanmiz, qo'ylarda haydab yurgan bir cho'pon tog'dan tushib keldi. Umar ibn Xattob xalifa. Cho'pon bilmayapti xalifa ekanligini. Sinamoqchi bo'lib, "O qo'ylaringdan bittasini sotmaysanmi menga?" "Qo'ylar meniki emas," dedi. "Men mamlukman," dedi. Ya'ni qul, xo'jayinni quli, xo'jayinni qo'yini boqib yuribdi. "Egasiga o'lib qoldi deysan, yo bo'ri yeb ketdi deysan," dedi. "Bo'yi qul nima dedi?" "Mana puli," dedi Umar ibn Xattob. "Puliman o'lib ketib o'lib qoldi deysan, yo bo'ri yeb ketdi deysan, mana puli," dedi. Haliga cho'pon aytdi, "Vallohi menga pul juda ham zarur," dedi. "Qo'ylar egasi meni rostgo'y deb biladi," dedi. "Agar bo'ri yeb ketdi yo o'ldi desam, menga ishonadi," dedi. "Lekin Allohchi," dedi.